Seismologik kuzatuvlar har doim muhim hisoblangan. Ma'lumotlarga ko'ra, respublikamizda hozirgi kunda 50 ta seismik va kompleks prognostik stantsiyalar faoliyat olib boryapti. Mazkur markazlarning ish samaradorligini oshirish maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirligining seismoprognostik monitoring respublika markaziga 500 ming AQSh dollari qiymatiga ega bo'lgan ilmiy uskunalar yetkazib berildi. Respublikaning 87% yer maydoni seismik faol hududlar sanaladi. Shu munosabat bilan aholi va hududlarni seismik xavfdan himoya qilish bo'yicha aniq maqsadga qaratilgan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'tgan davr mobaynida markaz uchun 14-dagi ilmiy laboratoriya asbob-uskunalari uchun qariyb 500 ming dollar, ya'niki 5 milliard so'm atrofida mablag' xarajat qilindi va bu markazning qariyb 95% moddiy texnik bazasidagi mavjud laboratoriya asbob-uskunalari yangilanishiga sabab bo'ldi. Xarid qilingan ilmiy laboratoriya asbob-uskunalari yordamida markazda faoliyatini deyarli to'liq avtomatlashtirishga erishildi. Oldingi ilmiy asbob-uskunalarimiz asosan analog ko'rinishda bo'lgan, faqat qo'lda qayd etib borish kerak yoki o'sha qo'lda ko'chirib borish orqali har soatda ma'lumotlar yuborilgan. Hozirgi ilmiy asbob-uskunalar bu raqamli ko'rinishda bo'lib, stansiyalar onlayn real vaqt rejimida ishlash tizimiga o'tdi, ma'lumotlar onlayn markaz serveriga kelib tushib o'tdi. Bu esa zilzila sodir bo'lganda uni tezkorlik bilan aniqlash, to'g'ri aniqlash imkoniyati yaratildi. Undan tashqari prognoz yo'nalishida xarid qilingan ilmiy asbob-uskunalar aniqlik darajasi oshdi. Oldin har soatda, har sutkada o'lchangan ma'lumotlar bo'lsa, hozirgi yangi asbob-uskunalar xohlagan har minutgacha o'lchab berish imkoniyatiga ega yuqori aniqlikda. Markazning tezkor xabarlar xizmati tomonidan O'zbekiston va unga chegaradosh hududlarda sodir bo'lgan sezilarli zilzilalar to'g'risidagi ma'lumotlarni 7 daqiqagacha aholiga markazning rasmiy veb-sayti, Telegram ijtimoiy tarmog'i hamda mobil ilova orqali yetkazilishi ta'minlanmoqda.